Har birimiz o'z qomatimizdan mamnun bo'lishni xohlaymiz. Men sarfqomat bo'lishning samarali usulini topdim. Bu umumiy tozalash tizimi. Samarali vazn yo'qotish bu birinchi navbatda nojoya oqibatlarsiz tanani tozalashdir. Innovatsion dengiz kompleksi birdaniga 3 ta yo'nalishda ta'sir ko'rsatadi. Yog' so'rilishini bloklaydi, ishtahani pasaytiradi va almashinuv jarayonlarini normallashtiradi. Har bir kapsulada xitazan, yapon laminariysi va kalsiy alginatdan tashkil topgan dengiz kokteyli mavjud. Ushbu ishda kuchli tozalovchi tarkib tanada umumiy tozalashni amalga oshiradi. Kaloriyalarni kamaytirish, ovqatlanish odatlarini o'zgartirish, muvozanatsiz parhezlar ko'p holatda bular parchalanishiga olib keladi va buning aksini bo'lib qoladi. Nozik tozalash usuli orqali xavfsiz vazn yo'qotish bu muvaffaqiyat sari yo'lidir. Ishonchsizlik va komplekslarni unutish vaqti keldi va kerakli o'lchamdagi kiyimlarni tanlash. Tozalash tizimi sizning qomatingiz uchun xizmat qiladigan sevimli taomlarga qo'shimchadir. Siz tomonidan ozgina harakat va vazn umuman qaytmaydi. Hayotdan zavqlaning.